iqtisodiy tomonlama qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston hali o'zini yalpi ichki bozorda hali o'zini o'rnini topmadi. Ko'p narsalar chetdan eksport qilib kelinyapti. O'zimizdan ishlab chiqarish kam. Boshqa davlatlardan olib kelyapmiz. Shuni hisobiga olinayotgan qarzlar menimcha to'g'ri sarflanyapti, lekin baribir bu davlatni butun jahondagi o'rniga bog'liqda. Misol uchun O'zbekistonda jahondagi o'rni jamunchalik past bo'lmaganligi uchun, yuqori bo'lmaganligi uchun shunday kamchiliklar kelib chiqyapti deb o'ylayman. Qarz berish ham katta ishonchli bo'laman. Chunki oddiy misoldan ko'chadan kelgan bir kishiga qarz bera olmaysiz. 2022 yilda O'zbekiston davlat qarzi 33,5 milliard dollarga yetishi kutilmoqda. Bo'lajak iqtisodchi sifatida bunga sizning munosabatingiz qanday? Endi hamma davlatda o'ziga yarasha qarzi bo'ladi. Lekin hozirgi oldingiga solishtirganda hozirgi innovatsiyalar ancha yaxshi, rivojlanish zo'r ketyapti. Hozir bizning zamon ancha orqada qolganmiz rivojlanishdan. Sabab? Sabab nimada bizda? Texnologiya o'zimni IT sohasida ishlayman, kirib kelish qiyin. Ko'p narsaga taqlangan. Oddiy misol dron uchirish. Masalan, dronni o'zi ko'plab narsalarda foydalansa bo'ladi. O'zimiz videoroliklar tayyorlash kerak edi, unda ham taqlangan-da. Masalan, o'zim chetdan olib kelaman desam, hujjat talab qilinadi, vaqtim dronni o'zidan qimmat pulga tushamiz. Nafaqat bitta dron bu, boshqa narsalarni aytmadim. Nima demoqchiman, ya'ni qarzga kirish mumkin. Bu 70% desam ham bo'ladi. Agar shu ketishimiz bo'lsa, ko'proq faqat shaharga qo'yib emas, chetki viloyatlarga e'tibor qaratish kerak. Soliqlarni oshirishi va avtomobillarni qimmatlashishi tez orada shu qarzga yechim bo'lsa kerak. Davlatimiz shuni o'ylab, balki ko'tarayotganda narxlar. So'ram iltimos. Analiz krizi. Hozirgi pandemiya sharoitida, dunyo bo'yicha pandemiya bo'lib turgan paytda qarzni o'sishi bu tabiiy hol bo'lgan, chunki bu butun dunyo bo'yicha hamma davlatlarda holat. Biz uni inqirozga uchramasdan, ushbu holatdan yaxshi chiqib ketishimizga yordam beradi. Hamcha yomon. Sabab? Sababi har bir davlatdan qarz bo'lish kerak emas deb o'ylaymanda. O'zini chiqarayotgan narsalari bilan bir eksportni kuchaytirib, o'zi O'zbekistonga pul ko'proq kirish kerak deb o'ylayman. Biz pulni chiqarib olishimiz emas, olib kirishimiz kerak deb o'ylayman O'zbekistonga. 2022 yilda O'zbekistonning davlat qarzi 33,5 milliard dollarga yetishi kutilmoqda. Iqtisodchi sifatida bunga fikringiz qanday? Agar rivojlangan davlatlarning tajribasini ko'radigan bo'lsak, bu normal hol deb o'ylayman. Hamma davlatlarning ham o'zining qarzi bor. Hech qarzsiz davlat o'zi yo'q. Amerika Qo'shma Shtatlari juda katta qarzi bor. Davlatlar bir-biri bilan shunaqangi ijtimoiy hayotida, iqtisodiy faoliyatida, geosiyosiy jarayonlarda umuman olganda davlatni demokratik rivojlantirish, fuqarolik jamiyatini yanada rivojlantirish uchun davlatlar bir-biriga qarz berishi tabiiy hol. To'g'risi bilmadim. Pokaz to situatsiya qanaqa bo'lishiga qarab, hammasi yashab ketadi. Oltin zaxiramiz, bu boshqa kon zaxiralarimiz yetarlicha. Davlat qarzi xuddiki bankdan olinayotgan kreditga o'xshaydi. Bu yillar davomida to'lanadigan narsa. Bu milliard dollarlarga oshib ketishi bu tabiiy hol, rivojlanayotgan har bir davlatda bo'lishi kerak. Hamma narsa nisbiyda, bu 33 milliard organizmda to'liq bo'lishi mumkin. Masalan, bir hisobda oshgan bo'lishi mumkin, lekin biz o'sha qarzdan tashqari eksportimiz oshdi, to'g'rimi? Eksportimiz oshdi, ishlab chiqarishimiz oshdi, kichik biznes tadbirkorlik ko'paydi. Endi bu qarz o'zidan o'zi boqmagan bo'lsa kerak, avvalambor qayergadir ishlatilgan yurtimiz bor, ravnaq uchun. Davlat qarzi bu tabiiy holatda, chunki AQShda yalpi ichki mahsuloti ham davlat qarzidan kam miqdorda bo'ladi. Masalan, O'zbekiston ham bitta tadbirkor sifatida, O'zbekiston bir yillik masalan qanchadir pul sarflab yana olish kerak-ku. Shu davlat qarzi shu sarflangan pulini to'liq yetib kelmagan, ya'ni yashirin iqtisodiyotni kuchayib ketganligi sifatida shu sarflangan pulini to'liq qaytarib ololmayapti. Ya'ni 100 million sarf qilsa, 98 million shunaqa minus ishlayapti iqtisod sifatida.